Hayvonlar yo'lga chiqdi. Quyon yurib yurib bosh barmoqni tanladi. Kuchuk yurib yurib ko'rsatkich barmoqni tanladi. Mushuk, Amina, aha, mushuk yurib yurib o'rta barmoqni tanladi. Jo'ja yurib yurib nomsiz barmoqni tanladi. Bu qaysi hayvon? Maymun yurib yurib jimjiloq barmoqni tanladi. Qo'y yurib yurib bosh barmoqni tanladi. Cho'chqa yurib yurib ko'rsatkich barmoqni tanladi. Bu qaysi hayvon? Tulki. Tulki yurib yurib Kukumatam. Молодец. O'rta barmoqni tanladi. Ot yurib yurib nomsiz barmoqni tanladi. Bu qaysi hayvon, Amina? Sigir. Sigir yurib yurib jimjiloq barmoqni tanladi. Qani, hayvonlarni ko'rsatib qo'ychi bitta.